Do'stlar, jahon chempionatidagi birinchi raqibimiz Kolumbiya va tabiiyki menga qiziq bo'ldi. Kolumbiyalik content makerlar, jurnalistlar O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida nima deyayotgani va internetda bu haqida ma'lumot qidirganimda juda ko'p videolarga, ya'ni kolumbiyaliklarning O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida bildirgan fikrlarini ko'rdim va sizga ham taqdim etaman. Bizning guruhdagi jamoalar haqida. Biz K guruhidamiz. O'zbekiston. Menimcha, ularni bo'rilar deb atashadi. Osiyoda juda kuchli jamoa. Men highlightlarni ko'rdim. Qattiq o'ynashadi. Ehtiyot bo'lish kerak. Anu yigit aytgandek, O'zbekiston bilan ehtiyot bo'ling. O'zbekiston, og'ayni, bu mundialning syurprizi bo'lishi mumkin. Futbol tomonlama O'zbekiston qanday jamoa? Xo'p, Sezar, agar tarixan olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston jahon chempionatining debyutanti. Menimcha, bu ko'p narsa haqida gapirsa kerak. FIFAning yuqori darajada o'tkaziladigan musobaqalarda ishtirok etish bo'yicha tarix va an'anaga ega emas. Lekin biz tarixga emas, jamoaning hozirgi holatiga qarashimiz kerak. Bu biz uchun yangi jamoa, ya'ni play-offlarsiz jahon chempionatiga to'g'ridan-to'g'ri chiqqan jamoa. Va sentyabr oyida Eronga qarshi o'tgan finalda Kaffa kubogida g'olib chiqqan. Lekin biz uchun Portugaliyadan ko'ra aynan O'zbekistonga o'xshagan jamoalar ancha qiyinchilik tug'dirishadi. Men 4 yil avval Kosta Rika bosh murabbiyi bo'lganimda jahon chempionatiga tayyorlanish paytida O'zbekistonga qarshi o'yin o'tkazganman. Va o'sha payti ular hali jahon chempionatiga chiqishmagandi. Va Kosta Rika bilan o'tgan o'yinda ular ancha qiyinchilik tug'dirishgandi. Jamoa ancha tartibli, ancha kuchli va o'tgan vaqt mobaynida ancha o'sishga erishdi. Va aynan mana shu jarayondan juda to'g'ri o'tishdi. Bu shunday jamoaki, albatta bu jamoaga qarshi o'yin oldidan ularga past nazar bilan qaramaslik kerak. Bu jamoaga kuchli va bosh og'riqqa sabab bo'ladigan jamoa kabi qarashimiz kerak. Maydonga chiqamiz va yutamiz degan yondashuv ish bermaydi. 4 yillik muddatda o'sishga erishdi va ehtiyot bo'lishimiz kerak. Va video oxirida, do'stlar, kolumbiyaliklar, o'zbekistonlik futbol jurnalistlari, content makerlari Kolumbiya haqida nima deyayotgani, ya'ni qanday fikrlar bildirilayotgani, bu asosan o'sha Telegram kanalimda ham ko'rsatdim. Markaziy sektor, Xayrulla aka Hamidov, Davron aka Fayziyev va Orif Tolipov ishtirokidagi video rosa aylanyapti tarjimasi bilan, ya'ni ular tarjima qilishgan va o'sha videoning izohlarida kolumbiyaliklar bildirgan fikrlarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, do'stlar, bu yerda kommentlar ketma-ketligini ko'ryapsiz. Birinchi kommentni sizga o'qib beraman. Menga o'zbeklar juda yoqdi, ular bema'ni fikrlarni bildirishmayapti. Bizni hurmat qilishar ekan va Kolumbiya haqida anchagina yaxshi bilimga ega ekan deb aytishgan. Ularning milliy terma jamoamiz haqidagi bilim darajasidan anchagina taassurot oldim. Biz hech bir jamoani kamsitmasdan, kam baho bermasdan qadamma-qadam davom etishimiz kerak. Ya'ni o'sha qadamlarni ketma-ket tashlashimiz kerak demoqda. Ularning Kolumbiya haqida gapirishlari juda yoqimli. Ular juda realistik va hurmatli, ya'ni obyektiv fikr bildirishyapti degan, lekin biz ham o'zimizga unchalik ishonmasligimiz kerak. Ya'ni O'zbekiston ekan raqib, o'ynasak bo'ladi degan ma'noda gap ketyapti. Albatta ular biz haqimizda ko'proq bilishadi. Biz